Seni otingni aytdimi yo buni otini aytdimi deb so'rab ko'ring bir. Ye, siz gapirgan gapga ular qanaqa qilib u javob beradi, aka? Ular javob bermasa, nimaga men rasmni qo'yyapti deyapsiz unda? De, ular sizni gapirgan gapingizga boshqa odam javob bera olishi mumkin. Aka, men o'zingizdan so'rayapman прямой. Mana Aka, men gapiryapman. Men aka. hammasi to'g'risida gapirdim deyapman. Mani Hammasini aloqam aytdim. yo'qmi o'shanga, sizdan o'zingizdan so'rayapman. Agar siz ham, agar mana o'zingizga, o'zingizga aytyapman. Siz ham ertaga бой dan qochib turib, yo menga условия to'g'ri kelmadi desangiz, mana shu gap sizga tushadi. Men sizga hali бой ingiz bo'lishini bilinman. Nimaga deng? Sizlar urushmasligingizni bilaman-da, ikkalaringizni urushmasligingizni. Shuning Nimaga uchun urushmasligimizni bilasiz? Sizlarni бой laringiz bo'lmaydi, uka. Men buni Nimaga? juda yaxshi bilaman. Nimaga? Ha. Birinchidan, u oktagonda urushadi. Aka, bizga o'zi 3 ta кулачный бой beradigan musobaqada 3 tasidan предложение kelib bo'ldi. Man un bilan кулачка da договор qilyapman, agar e'tibor bergan bo'lsangiz videoda. Ha, ana shuni e'tibor bermabman. Mayli, кулачка da bo'lsa ham chiqib gazini bosing, o'zingiz bilasiz. Lekin Humoyun bitta narsani eshiting, uka. Hozir internetda turib bunaqa gaplar qilmang menga. O'sha gaplar Nursulton qilmang. Degan gap chiqdimi og'zimdan, aka? O, chiqqan yo'q, shuning uchun men shunday kirdim mana shu jo'natishiga. Hozir aytdimki, unda ham aytdim. Men to'g'rimda gapirmaydi deb aytdim ularga ham, yozganlarga ham. Просто men shetdaman, menga gapingiz bo'lsa, uka, shetdaman deb ayni uchun o'zingizga yozdim. Mani aka, agar sizga bir bironta личный gapim bo'lsa, chatim sizga ochiq, прямой yozib qo'ya olaman, aka. Просто menga именно sizni gapirgan gaplaringizni, videoyingizni montaj qilib, hammasi tashlab, bitta ikkita yaqinlar tashlab, nimaga u Nursulton bilan yaxshi Ana shu yaqinlaringiz kim? U yaqinlaringizni menga bir to'g'ri, qaysi yaqiningiz bunaqa qilyapti? Mana men hozir sizga skrinshotlarni, menga sizni gapingizni aka, sizga tegishtirib yozyapti deganlar, skrinshotni sizga tashlab beraman hozir. Yaqinlarim Nursulton bilan yaxshi eding-u, nimaga u unaqa gaplar gapiryapti? Endi san face to face u bola bilan ko'chada ko'rishib qolgandan keyin deyapti, aka. Hammani temasi yopilganda, bitta maniki ochilganda shu gapni gapiryapti прямой efirda. Gapni eshiting, nechta odam face to face qildi u bilan. Hop, hammasiniki yopib tashlagan-ku. Yopilib bo'lgan-ku ular temasi. Qanday yopib tashlaydi? Ashu face to face qilganlardan bitta so'rasangiz, aytadi. Условия to'g'ri kelmaganligi uchun buni qilmadik deyapti. E, блядь, men urushaman deb turib qanday условия ni so'raydi? Aka, men unga urushaman demadim mana shularni ichida. U menga urushaman deyapti.